Assalomu alaykum, to'raqo'rg'onliklar. Mana kimga Rim kolonnalar kerak bo'lsa, aytaverasizlar. Xudo xohlasa, To'raqo'rg'onda boshladi. Tagida bunaqa tumbalar ham bor. O'ta chiroyli, sifatli holatda chiqadi mana. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aytaverasizlar. Mana ichkariga прямой qilib qo'yib beribdi. O'ta chiroyli, go'zal holatda. Nurulloga xizmatdilar, Nurulloga. O'ta sifatli, xudoga chiroyli chiqdi. Kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa, To'raqo'rg'on bo'ylab qo'yib beraverasizlar. Mana прямой beldamchisi gullar bor ham bor, mana bunaqa quyilgan. Baqa ham quyib beribdi mana. Beldamchisida bunaqa gullari bor. Bu yerda o'rtasiga bittadan qo'yib beriladi. Endi bu yerda клиент o'zi xohladi, ana yoqda quyildi. Ikkitadan qo'yib beramiz, shunaqa qilib qo'yib beribdi mana. Xudo xohlasa, o'ta chiroyli holatda chiqibdi. Kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa, keraksa, aytaylik, To'raqo'rg'on bo'ylab qayerga bo'lsa borishaveradi. Tagida bunaqa tumbalar bilan bo'lsa ham chiroyli chiqadi mana. Har xil anaqalari bor. Bu tagida yumaloqlar, tuvaliylari bor. Versace'li.